Shuncha narsani kim pishirdi? Man o'z qo'llarim bilan pishirdim, aka. Oling, shirinliklardan yeng. Serios. Rahmat. Oyoq kiyimimni kim tozalab qo'ydi bugun? Ma, akajon, yaxshi yetib olingki. Rahmat, singlim. Aka, Ha. yuvilgan kirlaringiz bo'lsa bersangiz, kir yuvib. Ha, bor, xonamga qarab og'irmaysan, mandan so'raysan. Bor. Qop bo'ladi, aka. Cho'pdan yetdi hammasi. Bu bekorga yaxshilik qilmaydi. Mohi, Labbay, aka. nimaga menga mehribon bo'lib qolding? O'zi mehribonman-ku. To'g'risini ayt, nima ish qilding? Telefonimni sindirib qo'ydim. Ah, bitta telefonmi? Siqilma, singlim, hech narsa qilmaydi. Mol yo'qol. Shuncha narsani kim pishirdi? Man o'z qo'llarim bilan pishirdim, aka. Oling, shirinliklardan yeng. Serios. Rahmat. Oyoq kiyimimni kim tozalab qo'ydi bugun? Ma, akajon, yaxshi yetib olingki. Rahmat, singlim. Aka, Ha. yuvilgan kirlaringiz bo'lsa bersangiz, kir yuvib. Ha, bor, xonamga qarab og'irmaysan, mandan so'raysan. Bor. Qop bo'ladi, aka. Cho'pdan yetdi hammasi. Bu bekorga yaxshilik qilmaydi. Mohi, Labbay, aka. nimaga menga mehribon bo'lib qolding? O'zi mehribonman-ku. To'g'risini ayt, nima ish qilding? Telefonimni sindirib qo'ydim. Ah, bitta telefonmi? Siqilma, singlim, hech narsa qilmaydi. Mol yo'qol.